Hamma hammaga assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz, aziz vatandoshlarimiz. Bugun xonadon egalaridan bitta chiroyli xonadonni ko'rsatamiz. Sotuvda juda ham zudlik bilan sotiladi. Manzilimizda aynan obunachilarimiz juda ham ko'pchiliklari talab qilib so'rashgan edi. Aynan shu hududdan chiqaring deb. Ya'ni Dagbitskiyga yaqin, bulvarga yaqin, vokzalga yaqin, xullas eng o'rtalig'ida joylashgan hudud bo'ladi. Axim Bobayeva ko'chasi joylashgan Novostroyka yangi dom. Bitta podizini ko'rsatamiz. Juda ham zo'r podizlarimiz. Bugungi uyimiz 3-etajda bo'lyapti. 6-etajlik dom. Shokolad. Просто shokolad. Skvoznoy bo'ladi. Marhamat, ichkariga kiramiz. 96 metr kvadrat. Remont qilingan, remont holatlari yaxshi. Endi bu sal oldinroq qilingan remontlar, hozirgi remontlardan emas. Oyoqdagilar laminatda. Uyga kiramiz, yashaymiz, hamma narsa bor, uyda hamma narsa qolyapti. Kadastr hujjatlari notariusga tayyor desak ham bo'ladi. Xo'p, prixoshka qismi juda ham keng. Marhamat, bu yoqdan oshxonaga ketish yo'li sanozilimiz razdeni bo'ladi bugungi kunda. Bu tomondagi xonalarni ko'rsatamiz. Zal, yo'q, bu spalni, unisi zal bo'ladi. Bu yoqda sanozil, i kladovka ham qilingan yoki garderobni xona desak ham bo'laveradi. Xo'p, oshxonadan boshlaymiz. Ayonlarimizda sevimli joylardan biri. Juda ham ko'p ayol obunachilarimiz oshxonada deraza bo'lishini xohlashadi. Aynan bugungi uyimizda mana shunday katta deraza tushgan va bu derazalarimiz shundoq ko'chaga qarab turadi. Bu yerda mana shu Rudaki ko'chasida yangi most qurilgan, ko'pchilikda xabari bor. Hozir shuni bitta ko'rsatamiz. Aynan shu most oldida joylashgan bugungi uyimiz. 3-etajdan mana tashqarini ko'rinishi. Demak, orientir mana shu to'g'rimizda chorraha bo'lyapti. To'g'riga ketsak Dagbitskiy yo'li bo'ladi. O'ngga burilsak Axim Bobayeva ko'chasi. Agar bu tomonni ko'rsating mostni. Chapga ketsak, demak, Gilyonga buriladigan ko'cha bo'ladi va endi Rudaki ko'chasini ko'rsatamiz bu tomonga, vokzal tomonga, ya'ni mana bu tomon vokzalga ketish yo'limiz bo'ladi. Juda ham qulay joyda joylashgan, har tomonlama center o'rtalig' deymiz. Xo'p, oshxonamizni tomosha qilamiz. Bugungi oshxonamizda akreldan oshxona mebellari o'rnatilgan, gaz plita moykasi bor, ha, suv pastyan 24 soat. Marhamat, suvdan muammo yo'q do'stlar. Fartuk kafilda, oshxonada xolodilnik bor. Bu tomonni shunaqa ko'rsating, uyimizning isitish moslamasi shu yerga o'rnatilgan, dov kontrni katyol, hamma xonalarimizda batareya, radiatorlar o'rnatilgan. Bu yer ko'rib turgan joyimiz o'tirib ovqatlanish uchun stol qilingan. Devorlarimiz aboyda, oshxona aboylaridan. Endi xonalarni ko'rib chiqamiz. Bu yerdan bitta hojatxonani ko'ramiz. Hojatxona alohida bo'ladi bugungi uyimizda. 96 metr kvadrat uyimiz skvoznoy planirovka. Bu hozirgi kunda 2 xona bo'lib turibdi, buni 3 xonaga aylantirsak bo'ladi, men video davomida aytib o'taman. Marhamat, ota-onalar uchun yotoqxona. Demak, har bir xonamizning o'zini alohida derazasi, o'zini konditsioneri va o'zini mebellari bo'lyapti. Oshxonada mana shunday uzr, spalnida mana shunday spalni garniturlar o'rnatilgan demoqchi edim. Demak, bu yerdagi deraza ham shundoq ko'chaga qaraydi. Deraza romlarimiz akvaplast 2 qavatli sinyaxdan qo'yilgan. Patologlar aboy qilingan, devorlarimiz ham aboyda. Poldagi materiallar laminat tashlangan. Xo'p, bunisi hammom deymiz, yuvinish xonasi. Bunga qo'shimcha ariston ham qo'yilgan. Aristondan yozgi kuni foydalansangiz, suvdan bo'ladi. Qish kuni tok kontrdan ham foydalansa bo'ladi. Spichkani yo'qolamiz, bu yer sal yomiq. Mana bu kladovka yoki garderobni xona deymiz. O'zbekchiligida ko'p narsa bo'ladi. Xo'p, mana bu yerga ham zo'r radiator o'rnatilgan xol qismida. Marhamat, zal. Zalmisan, zal. Bu juda ham katta zal. Ko'pchilik katta zalni xohlashadi. Agar katta zal kerak bo'lmasa, buni shundoq mana shu yerdan mana zalning o'zida ikkita deraza tushyapti, ko'rinyapti-da. Bular hovli tomonga qaragan derazalarimiz. Buni yarimidan bo'lsak, demak, 2 xonaga aynaladi bu xonamiz, chunki juda ham katta bu zal. Hozir kunda menimcha ko'pchilikka kerak emas katta zal, chunki hamma mehmonlarni restoranga qabul qiladi. Xo'p, mana shu yerdan bitta devor tortilsa, uyimiz 2 xonaga aylanadi. Zal va yana bitta spalni bo'lyapti. Xo'p, zalimizda yumshoq mebel stol qo'yilgan, bu yerda televizor qo'yilgan, bu tomonda ham konditsioner qo'yilgan, do'stlar. Devorlarimiz aboyda. Mana shunday holati bilan videoda nima ko'rinayotgan bo'lsa, hamma narsa qoladi. 96 metr kvadrat 3-etaj yangi dom kadastr hujjatlari bor. Arzon narsa sotiladi do'stlar. $73,500 ekan, yana kelishtirib beriladi.
Xonadon egalarining raqamini yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib batafsil ma'lumot olamiz va barakani qilamiz. Nima uchun arzon deyapman? Hozirgi kunda yangi domlarning korobkasi 7 million so'mdan kam emas. Bundan hammaning xabari bor. Buni shuna kalkulyator ko'rsak, narxi kelib chiqadi. Bu remont qilingan va narsalardan qolyapti. Kimga kerak bo'lsa, raqamlarga telefon qilamiz. Hammaga yaxshi kayfiyat tilab, hammaga chiroyli uylar nasib qilsin deya sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Bugungi manzilimiz Samarqand shahar Axim Bobayev ko'chasi yoki Rudaki ko'chasi desak ham bo'laveradi. Rahmat, sog' va salomat bo'ling.